Kelinglar, bugungi videomizda biz sizlar bilan stringlar haqida gaplashamiz, ya'ni stringlar o'zi nima, ular qanday bo'ladi. Avvalgi videomizda bu haqida biroz gaplashib o'tgan edik. Bu videomizda batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Demak, stringlar dasturlashdagi o'zgaruvchilarning bir turi hisoblanadi. Dasturlashda o'zgaruvchilar bir qancha, aytaylik int, boolean, string, char va shunga o'xshash bir qancha o'zgaruvchilar turlari bor. String ham mana shu o'zgaruvchilarning bir turi va qanday o'zgaruvchilar desangiz, asosan matn va so'zlar bilan ishlaydigan o'zgaruvchi turi hisoblanadi. Demak, string so'zi bizda mana shunday yoziladi va uni siz so'z yoki matn sifatida qabul qilsangiz bo'ladi. Ya'ni tushunish uchun aytaylik, maktab, kompyuter, istalgan barcha so'zlarni biz string yordamida e'lon qilamiz. Kelinglar, bu yerda men bir o'zgaruvchi hosil qilaman va bu o'zgaruvchini aytaylik my name deb nomlayman. My name degani mening ismim degani. Va bu yerda mening ismim Sardor deb yozaman. Va mana bu yerdagi Sardorni endi my name'ga o'zgartiraman. My name, ko'rib turganingizdek, biz o'zgaruvchida stringni saqlagan holatda va tekst yordamida uni oynaga, ya'ni natijalar oynasiga chiqardik. Buni biz bir necha marta ko'paytirishimiz mumkin. Hozir bu yerda sizlarga ko'rinmayotgani, biz uni y o'qlarini o'zgartirishimiz kerak degani. Ko'rib turganingizdek, yana endi bizda 3 ta mana shu my name o'zgaruvchiga ega bo'lgan qiymatlar hosil bo'ldi. Faqatgina bu qiymatlar string o'zgaruvchisiga, string turiga kiradi. Demak, bu yerda sizlarda yana bir qancha savollar tug'ilishi mumkin. Stringlar o'zi juda ajoyib mavzu. Ya'ni aytaylik, ularni qo'sha olamizmi deyishingiz mumkin. Albatta qo'sha olamiz. Ya'ni aytaylik, var deb yozishim mumkin. Var message deb yozaman. Message bizda xabar degani o'zbek tilida. Va bu yerda my name'ga, ya'ni my name degan o'zgaruvchiga qo'shamiz. Kelinglar, yana bir stringni, ya'ni 3 ta aytaylik, mana shu undov belgisini. Va bu yerda ana endigi navbatda tekstning o'rniga kelinglar, mana bu ikki bizdagi bir xil kodlarni o'chirib turamiz va my name o'rniga endi message ni qo'yadigan bo'lsak, bu yerda my name ning o'rniga message ni qo'ysak, bizda yangi string hosil bo'ldi, ya'ni Sardor va 3 ta undov belgisi. Mana shunday qilib biz stringlar ustida bir qancha qiziqarli ishlarni amalga oshirsak bo'ladi. Ana endi tabiiyki sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Biz stringlarni stringlarga qo'shdik, to'g'rimi? Mana bu yerda ham, ya'ni text degan bizdagi buyruq ichida ham qo'shsak bo'ladi. Ahamiyat bering, message qo'shilgan message bizda Sardordan so'ng, ya'ni bir so'z ortidan yana bir stringni ulab ketmoqda. Bu stringlarni ulash deyiladi. Va bu yerda ahamiyat bering, stringlarni ulash bizda Sardor, Sardor, ya'ni birini ketidan birini ulab ketyapti. Mana shunday qilib stringlarni qo'shishimiz mumkin. Demak, savolga qaytsak, savol sizlarda aytaylik qanday bo'lishi mumkin? Savol, sizlarda stringlarni qo'shdik, ya'ni ularni bo'la olamizmi endi, ko'paytira olamizmi, ayira olamizmi degan savollar tug'ilishi mumkin. Yo'q deyman, chunki stringlarni biz faqatgina dasturlashda qo'sha olamiz. Va bu yerda sonlarga tegishli bo'lgan ma'lumot turlarini, ya'ni o'zgaruvchi turlarini biz bemalol ularni qo'sha olamiz, ayira olamiz, ko'paytira olamiz. Lekin stringlarni faqatgina qo'sha olamiz. Buni eslab qoling. Demak, kelinglar, yana qiziqarli ishlarni qilishda davom etamiz va avvalgi videolarimizni, ya'ni animatsiyadagi videolarni eslagan holatda bir o'zgaruvchi e'lon qilsam bu yerda, ya'ni draw degan o'zgaruvchi e'lon qilaman. Buni barchamiz yaxshi bilamiz qanday vazifa bajarishini. Va draw degan funksiyamizning ichiga bu yerda barcha kodlarimizni joylashtiramiz. Demak, buni ham barchamiz bilamiz. Kelinglar, biz avvalgi videoyimizda tanishib chiqqan mouse x va mouse y buyruqlardan foydalangan holatda bu yerda mouse x deymiz va mana bu yerda mouse aytaylik y deymiz. Va bu yerdan endi biz istalgan joyga mana bu sichqonchani olib boradigan bo'lsak, bizni ism hosil bo'ladi. Mana shunday tartibda. Biz mana shunday qilib qiziqarli ishlarni amalga oshirsak bo'ladi. Aytaylik, bu yerda biz bir background beradigan bo'lsak, ya'ni mana bu yerda bir background degan buyruqdan foydalanadigan bo'lsak, ana endi bizdagi matn ancha to'g'riroq holatda hosil bo'ladi. Aytaylik, buni qandaydir mana shunday rang qilsakchi va mana bu bir messajni olib tashlaylik. Ana endi biz istalgan joyda sichqonchani harakatlantiradigan bo'lsak, bizda ismimiz mana shunday sichqoncha bilan harakat lanada. Bu juda qiziq. Va avvalgi videolarimizda yana qanday ishlarni o'tgan edik. Aytaylik, kelinglar, bu, ya'ni matnimizni biroz kattalashtirishga harakat qilamiz. Demak, kattalashtirish uchun biz birinchi navbatda mana
bu text size dan foydalanayotgan edik. Text size bizda hozir bir qiymatga ega, lekin bu qiymat emas. Aslida bizda bu bir o'zgaruvchiga ega bo'lish kerak. Kelinglar, bu o'zgaruvchini men var deyman, how big deyman. Ya'ni how big degani bu qanchalik katta bo'la olasan degan ma'noni anglatadi. Va bu yerda how big dan foydalanamiz, how big dan foydalanamiz va har safar mana shu draw funksiyamiz qayta-qayta ishlaganda how bigning qiymatini biz bitta qiymatga oshirib boramiz. Endigi navbatda sichqonchani qimirlatadigan bo'lsak, ahamiyat bering, bizda so'zlar kattalashmoqda, juda tez kattalashmoqda va bu albatta mana shu draw funksiyaning bir ishi desak ham bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, biz avvalgi videolarimizni barchasini birdaniga takrorlagan holatda mana shunday qiziqarli, ya'ni loyihani amalga oshirdik. O'ylaymanki, tushundingiz.